Rossiyaga borib enamni ko'rib kelgan haqida qo'shiq yomon bo'lgan ey. O'zimcha ketib oldim. Bu yoqqa borgandan keyin hayot boshlandi deydi. O'shal mashg'ul kunda men hayotimdan olibman. Hamma Damas minyapti, men piyoda qolibman. O'shal mashg'ul kunda men hayotimdan olibman. Hamma Damas minyapti, men piyoda qolibman. Boshim qotib o'tirsam, do'stim keldi yonimga. Uning qiziq taklifi oro kirdi jonimga. Biring ikki bo'lmaydi yo'l yurib nasiyaga. Oshna menga sherik bo'l, ketamiz Rossiyaga. Kelib Nexia olamiz, baland uylar solamiz. Kelib Nexia olamiz, ey baland uylar solamiz. Kelajak zo'r. Bittadan molni sotib samolyotga o'tirdik. Go'yoki afsonaviy pul yurtiga ketardik. Bittadan molni sotib samolyotga o'tirdik. Go'yoki afsonaviy pul yurtiga ketardik. Ay, yetib bordik tavakkal, ana hayot boshlandi. Eshak kabi ishladim, ko'zlarim ham yoshlandi. Ko'z oldimda onamning ketma degan zorlari, belgacha botib ketdi Novosibirskning qorlari. Kelib Nexia olamiz, baland uylar solamiz. Kelib Nexia olamiz, ey baland uylar solamiz. Tinim bilmay ishladim, bir kun ochman, bir kun to'q. O'tib ketdi 6 oy, tavba puldan darak yo'q. Tinim bilmay ishladik, bir kun ochmiz, bir kun to'q. O'tib ketdi 7 oy, hamon puldan darak yo'q. Men do'stimga zorlandim, yur vatanga ketamiz. Birovga ishlagandan borib sabzi ekamiz. Arang chiqdik poyezdga, poyezd o'lgur tor ekan. Biz o'tirgan kupeynida qozoq bolalari bor ekan. Ey, bor pulimiz 100 rubl, ular shunga zor ekan. Bor pulimiz 100 rubl, u ham shunga zor ekan. Oldirib qo'ydik-da. Kelib Toshkent shahridan ey Captiva'ga o'tirdik. Yo'li kelani uyimizdan olib berishga ko'ndirdik. Kelib Toshkent shahridan Captiva'ga o'tirdik. Yo'li kelani uyimizdan olib berishga ko'ndirdik. Angrenda choy ichib, so'kish eshitdik povurdan. Yuzimiz chidamadi, qarz oldik shofyordan. Mahallaga kelganda asta eshikni ochdik. Shofyor ham ulgimadi, tushdik ura qochdik. Ana Nexia olasan, mana uylari solasan.